ki can yordam beringisi men oylab basinimi uruyaptı bu ya ki tepti ya ki bıkınıge urdu deb oyladım lekin piçak urdu deb oylamadım. Aç aklarını çakır! Aç! Piçak urup kemike maldı boğuzlagen deb boğuzlap taşıgın şunday soyup taşıgın. Meni onamga shunaqa azob bergan odamni derisin suyagidan ajratib olardim. Tiriklay. U ham xirillasin. Bunaqa johil odamlarga betta o'rin yo'q jamiyatda. Sen nima qilib qo'ydi bolang desak, ajab bo'pti deb bizga qarab oyoq kiyimlarini otdi. Vazifangni vaqtida bajarganingda edi. Shu xurshidani qoli seni yelkangga, shu pagonlaringga, shu formangga to'kilmas edi. Ular inson emas. Bular inson qiyofasidagi bir maxluq deb o'ylayman. Global TV. Videoni boshlashdan oldin foydali reklama. Mostbet tug'ilgan kuni munosabati bilan 21 maydan 8 iyungacha YouTube jamg'armasi 1 milliard so'm bo'lgan katta lotereya o'yini o'tkazadi. Ushbu lotereyada g'oliblar soni 1000 nafar ishtirokchi bo'ladi. Har bir ishtirokchi asosiy yutuq Dubayga sayohat, Apple texnikalari yoki pul yutuqlari egasiga aylanishi mumkin. Lotereyada qatnashish uchun opisaniya orqali o'tib ishtirok etish tugmasini bosing va kamida 30 ming so'mlik stavkani amalga oshiring. Batafsil shartlarni lotereya sahifasidan bilishingiz mumkin. G'oliblar onlayn translyatsiya orqali aniqlanadi. Barchaga omad yor bo'lsin. Xurshida bu ikki qavatli qasrdek uyda rohat topmadi. Xurshida edi vafot ko'rmadi, sadoqat ko'rmadi. Unga kelinga, qiziga, bir rafiqaga davrongandek uni atrofida aylanishmadi. Uni uyga xizmatkordek, quldek qarashdi. Etishim bo'yicha. Xurshida qiz hammasiga sabr qildi. Xurshida gap qaytardimi? Yo'q. Xurshida xiyonat qildimi? Yo'q. Xurshida chala ish qildimi? Yo'q. Dazmolsiz qoldimi kiyimi? Yo'q. Ovqat oshovqatidan ayb topdimi? Uy sidirilmadimi? Hammasini qildi. Xiyonat qildi, ustiga boshqasiga uylandi. Ana o'shani ham kechirdi. 3 ta farzandim yetim bo'lmasin, ota mehriga zor bo'lmasin, aka-ukami bo'yni egilmasin, otam ko'chaga chiqsa qiz ajrashib kelgan degan gapni eshitmasin. Opalarim boshqa joyga bir qudandachilikka borsa yoki sinimga sog'chi kelsa, opasi yerdan qaytib kelgan degan la'nat bo'lmasin deb u sabr qildi. O'zbekda ayoli bitta musulma qiz sabr uchun o'lib ketish kerakmi? Yoki vafosi uchun o'lib ketish kerakmi? Gap qaytarmasa, senga xiyonat qilmasa, cho'ntagingdan pulingni olib chiqib ketib, bir o'zining ehtiyoji uchun yomon yo'lga yurib ketmasa, hamma narsangga bo'pti desa, o'ldirib yuborishing kerakmi, nomard? Senga kim huquq beryapti? Akmaljon, men seni ko'rmaganman, tanimayman. Lekin mana shu munosabat bilan shu oilaga kirib keldim. Ana shu oilada faqat ayollar bilan gaplashyapman. Nimaga? Akasidan ham, tog'asidan ham, dadasidan ham so'rasam, yo'q deydi. Biz deydi, bu voqealarni ko'rdik, bildik deydi. Ayollarimiz yashirdi deydi. Singlimiz, opamiz, ammamiz, xolamiz birini aytsa, birini yashirdi. O'zbekchilik, qudachilik qizimiz ayrilmasin, 3 ta nevaramiz yetim bo'lmasin dedi. O'sha kuni mana O'ktamjon aytyapti, magazinda tovar olib keldik yoniga. Yoni dedi, o'sha kuyov bola yonida pichoq bilan kelganini men bilmadim. Sinimi o'ldirib yuboradi degan fikr yo'q edi opajon. Men qanday sizga buni ta'riflab beray? Men akaman. Akmal nomard qo'lda pichoq bilan kelgan bo'lsa, men bir mushurib yo'q qilib yuboraman Akmalni. Unda bor kuch-quvvat menda yo'qmi? U er bo'lsa, uni xotini meni singlimi? Meni 3 ta jiyanimi onasi-yu. Bitta uyda bitta ota-onani tarbiyasini ko'rib, bitta qozondan ovqat yeb, bismillah bilan, chiroyli niyatlar bilan uzatgan qizimiz, xo'p, oilasi tinchimadi. Talog'ini berding, ustiga boshqa xotin olding, yana nima uchun kelding desam, akajon, siz ham farzandlaringiz bor, 3 ta bolam yetim bo'lmasin, singizda 2 og'iz gapim bor, ruxsat bering dedi. Xo'p desam, magazinni ichidan bekitib oldi deyapti O'ktamjon aytyapti. Magazin temir magazin ekan, eshigi tushunishimcha ichidan bekitib oldi. Kirgandan keyin Xurshidaxon shunaqa baqiryapti. Akajon, voy dod, akajon, meni qutqaring. Akajon, yordam bering desa, men o'ylabman singlimi uryapti bu yoki tepdi yoki biqiniga urdi deb o'yladim, lekin pichoq urdi deb o'ylamadim. Yana eshikni uryapman dedi. Beton bo'lsa buzib kirardim, lekin afsus ichidan qulplangan avtomatchiga bekilib qoldi magazin deydi. Ocha olmayman. 3 minutni ichida bu darajada vahshiylik deyapti. Bu darajada haligi bir johil insonki, bu ham erkakmi, shu ham musulmonmi? Qo'l kuching yetsa qo'ling bilan ur, pichoqlab urib, yana bir marta emas, 2 marta 11-12 joyga pichoq urib o'ldirib chiqib ketyapti-da. Chiqib ketyatib yana akaga aytyaptiki, "Ol sinini yig'ishtirib ol." Nimasini yig'ishtiradi? Qoniga belanib yotgan, jon talvasasi tutayotgan Xurshidani olib borib ko'mib ol deyaptimi? Ketdi.
o'shdan bega aytibdi, kirib boshini ko'tarsam jonim mami yeriga kelib turibdi sinim dedi. Men uni dedi, qora qoniga belanib qon oqiyapti dedi. Bitta qo'ydi so'ysiz ham unaqa qon ketmaydi opa dedi. Qora qoniga belanib qolgan sinimni boshini ko'tarsam gapira olmayapti. Oxirgi nafasida shu qon oqdi, o'ldi, qo'limda o'ldi dedi. Men qanday yashay deyapti, qanday boshimni ko'tarib yuray opajon? Men ko'zim oldida sinimni o'ldirib ketishdi. Men kirib yordam bera olmadim. Men qanday aka bo'ldim? Endi men Xurshida o'lib ketdi, qabrga kirdi. Shu Akmaldan qutuldi, shu yolg'onchi bevafoda dunyoda azoblardan qutuldi, deyapti. Lekin endi bu dard bilan men bir umr yashashim kerak. Men qanday aka bo'ldim sinimni himoya qila olmasam? Men buni o'ldiradi demovdim, deyapti. Akmallarga kim huquq beryapti? Xotinini o'ldirib olsin degan qonun bormi bizda? Sen bilan yashamasa ajrashibdi bo'pti, xo'p, yashamabsan. Yaxshi ko'rasan ekan, yaxshi yo'l topa olmadingmi? Qaysi ayol bismillah bilan turmushga chiqib, rasmiy nikoh qilib, yana shar'iy nikoh qilib, oq ko'ynagi bilan ota-onasini sarpa sarpa sidirg'i bilan bir uyga kelin bo'lib tushadida, 3 ta farzandi onasi bo'ladida, oilam buzilsin deb oq ko'ynak kiyadimi? Oilam buzilib bolalarim yetim bo'lsin deb turmushga chiqadim ayol. Unda ayollar, qizlar turmushga chiqmasin unda. Ajrashganlar nimaga ko'p? Mahalla komiteti, xotin-qizlar komiteti, mahalla faollari, yarashtiruv komitetlari, nima balo, temir daftar, polat daftar, bular kimga kerak? Hokimiyat qayoqqa qarayapti? Bu o'sha mas'ul ishda o'tirganlar nima uchun amal kursida o'tiribdi? Bitta oila buzilib ketdi. Xo'p, biz ko'rmayapmiz. Akmalni quvlab yurishimiz kerakmidi? U mahallaga homiy bo'ldi, kimgadir yordam berdi. Boy bo'lsa uni qo'liga pichoq berib qo'ysin, boyda bolasini. Hali nima deydi, bir maqol bor. Og'zi qishi bo'lsa ham boyda bolasi gapirsin. Unda akmallarga hukm berib qo'yibdi-da, boyda bolasi kambag'alda bolasini o'ldirib yuboraversin, 3 ta bolasi yetim qolsin degan qonun yo'q. Hammaga qonun qoida bir xil. Konstitutsiyada hammaga bir xil. Hammamiz ham shu qabrga boramiz. Boyligimiz bilan, 4 ta mashinamiz, 2 qavatlik uyimiz yoki 2 kilo tillamiz bilan ko'milmaymiz. Bu dunyodan biz bilan faqat solih amalimiz, tutgan ro'zamiz, qilgan ibodatimiz birga ketadi. Orqamizdan ham agar yomon avlod qolsa, biz onamiz. Biz kim ona degani bu tarbiyalovchi degani. Ona bu dunyoga 9 oy qornida farzandni ko'tarib yuradi. To'lg'oq azobini yeb tortadi. Ikki dunyoda o'rtasida tulib onalik baxtiga muyassar bo'ladi. Ana o'sha paytda endi bu chaqaloq Alloh berib qo'yib tomosha qilar ekan. Mana senga omonatni berib qo'ydim, qanday tarbiyalaysan? Men Akmaldan xafa bo'lganim yo'q. Akmalni tarbiyalagan ota-onasidan xafa bo'ldim. Sen bu dunyoga qotilni yaratibsan. Qotilni dunyoga keltirib, qotilni tarbiyalabsan. Sen yashashga haqqing bormi? Har kuni ko'zingni oldida agar vijdon bo'lsa, seni ko'zingni oldida har kuni Xurshida o'lish kerak. Seni ko'zingni oldida har kun 3 ta nevarang yig'lash kerak. Otam qani, onam qani deb. Seni ko'zingni oldida har kun shu quda-anding, aka-ukalar, o'ktamlar turish kerak. Bundan keyin o'ktamlar yig'lamasin singlim deb. Bundan keyin norasidilar yetim qolmasin. Bundan keyin Xurshidalar o'lmasin. Sal ko'zimizni ochaylik. Atrofimizda kim bor? Yonimizdagi qo'shnimiz ochmi, to'qmi, kasalmi? Bir kasa ovqat topa olmasak, ikkita non topa olmasak, ikki og'iz shirin so'zimiz bordir. Sening hayoting yaxshimi? Ering xafa qilmayaptimi? Yoki qaynopang, qaynsining, yoki bo'lmasam qaynukang, qaynona qaynatang senga zug'um qilmayaptimi? Kelin degani bu seni uyingdagi qul emas. Kelin degan bu senga xizmatkor emas. Kelin ham odam, robot emas u. Uni ham 24 soat bo'lsa 24 soat ishlasin degan huquqi yo'q. Unda uyinga xizmatkor olib qo'y. Xotining senga chiroyli qarash uchun, seni ko'ngingni olish uchun xotiningni nima deydi? Salon krasotalarga olib bor. Xotiningni yasantirib qo'y, ko'ning boshqasiga ketsa ayt, senda ko'nglim yo'q. Xurshida, xafa bo'lma. Men sen bilan ajrashaman. Men ko'nglimga qaraydigan, o'zini yasantirib, sochlarini laylagiga qilib, betiga 5 kilo shpaklopka qilib yuradigan xotinni topdim. O'shani deyman deb buni ham yo'lini ochib qo'y. Buni ham tengi bordir. Tegmasa, erga tegmasa 3 ta bolasi uchun hayotini baxshida qilardi. Sen uchun vafo qildi, sen uchun sabr qildi, sen uchun hammasiga xo'p dedi, bolam yetim bo'lmasin deganligini javobi shumi? Akmal endi necha yil qamoqda o'tiradi, qachondir chiqib kelar. U kunlarni biz ko'ramizmi, ko'rmaymizmi? Yig'lab-yig'lab oshimizni yig'lab yeymiz, yig'lab-yig'lab choyimizni ichamiz. Umrimiz Alloh bergan umrimiz o'tadi. Lekin mana 3 ta go'dayni ko'ziga qanday qararkin? O'g'lim deb temir beydi oldiga kela olarmikin? Onam shu uyda yotibdi. Ochinglar, onam meni kutyapti. Onam yotgan yostiqda yotaman. Onam men ovqat yesam ko'rib turibdimi? Onam qayerda, nima qilyapti deb so'rayotgan 3 yashar Temurbekka Xurshidan topib bera olasizmi? O'sha ana ikkinchi o'g'li o'tgan safar menga aytdi, xolajon, siz
Bitta gapni aytsam maylimi sizga? Ha, bolam, nima deysiz? Ismingiz nima desam? Ismim Muhammadjon. Siz Xurshidani o'g'limisiz? Ha. Nima demoqchisiz? Men dadamni yomon ko'raman. Onamı soyib yuborganini ko'rdim, deyapti. 7 yaşar boladan shu gapni eshitish uchun menda kuch topilmadi. Mana hozirgacha shu gapni aytmadim sizlarga. Bugun aytibman. Qanday endi bu bolalarga onalik qilamiz? Xurshida bo'la olmaymiz. Ko'zimizni ochaylik, Xurshidalar o'lmasin. Go'daylar yetim bo'lmasin. Qonun bordir, shahar bedarvoza mastir. Bunaqa voqealar boshqa bo'lmasin. Boshqa Xurshidalar o'lmasin. Juda ham ko'p janjal bo'lganki, kichkinalarini singlim janjalam deb hisoblamaganda, kechirib yuborganda, kechirib o'ziga naq qilib kaltaklab urib bu yoqqa kelib qolsa, o'zlari kelmaydi, xolasi keladi. Men kafilman, men uchun jo'natinglar, endi qilmaydi. Deb xolasi keladi. Bir safar tog'asi keldi, bir safar xolasining o'g'li keldi. Hamma qarindoshi 5 yil davomida kelib tugadi. Qarindosh qolmadi. Ora tushmagan odam qolmadi. Janjal shunaqa ko'pligidan. Bir yilda kamida 3-4 marta kelaveradi. Urib tevalaydi, maydalab. Sen anaqang demaydi. Bir payt quloqi shunday qonan zirragi bu yoqqa uchib ketgan shunaqa qattiq urgandan. Bir poyi yo'qoldi o'sha xonadanda katta zirrak. Da endi bir poyindan tros yasab turdi, uni ham ularda. Bir payt yana janjallashib, kechirim so'ragandan keyin, borgandan keyin nima deydi? Bilak uzuk olib beribdi o'sha anaqadan. Endi keyin hamma narsani pulga o'lchaganda, siz paro ana qiladimi? Paro bersam ko'nadi deb o'ylab, men tushunmadim-da. Nimaligini tushunmaymiz-da biz. Yo, o'zlari shunaqa bo'lgan uchun buni ham shunaqa menga bu tillan nima kerak bor? Menga tinchlik kerak deb aytdim dedi singlim. Shunda ham taq taq deb qo'liga taqib qo'yibdi. Bilak uzuk. Nima kerak bor tinch hayot yashamagandan keyin? Bilak uzukda nima kerak bor? U nima rol o'ynaydi? Qarindoshlar shug'ullasi tugadi. Kelib charchadi. Ko'chadagi odamlarga tushdi. Ko'chada bizni tanishlar bunga ham o'shani oraga tushiradi. Aka endi qo'ying, jo'nating. Aka keyingi safar qilmaydi, takrorlamaydi bu ishni. Bilmay qopti. Faqat bilmay qolsdan qilganda, bilmasdan qilgan. Govdani ko'rsangiz, govdali bitta ursa naraqa uchib ketadigan. O'sha kaltaklarga chidadi-da, bir umrga chidadi. Qaynotani so'zi o'tmaydi u xonadanda. Qaynota hech kim emas. Chunki o'tta qaynona turibdi, eng bosh rolda. Uni gapi gap, so'zi so'z. Zaksdan o'tganda sog'lom edi-ku. Unsin bilmadi keyingisini. Zaksdan ham ruhiy kasal deb bo'lmaydi. Un umni. Shunaqangi aqlli jinni deysiz-da uni ko'rsangiz. Qayerda qanaqa muomala qilishni biladi. Kimga qarang, qo'rqgan odamga zo'rligini qiladi. O'zi qo'rqadigan odamga shunaqangi egilib, bosh yerga tekkuncha egilib salom beradi. Qayerda qanaqa muomala qilishni biladi. Mana sizga kelib, dardini aytganmi hech singlingiz? Oiladagi bo'layotgan voqealarda nima sabab, nima bu narsalar kelib chiqayotgani haqida sizga gapirib berganmi? Ha, gapirib bergan, gapirib bergan. Ko'proq nima desam? Janjalni bir anaqasi tushunarli, anaqasi yo'q-da, sababi arzugulik sabab yo'q-da, aytib bergan anaqalarga hayron qolasiz. Shu ham janjalga arziydimi? Shu mana shu holatga kelishga arziydimi? Bir-birlarga mehrli bo'lib, yaxshi gapirmang. Yo, ko'proq boshida aytdim-ku, tuniga ishga ketadi-da, kunduz uni uyiga keladi, xotinni chaqiradi, kelin bu yerda qaynona. Ikki o'rtada qoldi-da, singlim boshida. Shunaqa bo'ldi. Keyin o'sha bola chaqali bo'ldi, bolalar anaqa bo'lgandan keyin bolani qaynona olib ketadi, faqat ish qilish kerak uyda. Bu ish qilib charchab qoladimi, bilmayman. Sen arzimaysan menga. Sen unaqasan, bunaqasan. Ustidan kulishmi? Uni sevaman deb uylangan-ku. O'shani sharoitingda qilib, hammasini qilib qo'lingda ko'tarib qo'y, ayol kishini, to'g'rimi? Bunchalik darajada xo'rlash nima aniq keragi bor-da? Senga kerak inson ekan. Kerak bo'lmasa bo'sh tashab qo'y, kerak emassan. Sen menga to'g'ri kelmayapsan deb ajrashib qo'ya qol. Shunda qiz eriga qanaqa gaplar aytadi? Yo'q, unaqa emasdi.
unaqa bo'lmaganda, hech qachon gap qaytarmaganda, shunaqangi gaplarni gapirgan paytda ham qaytarmagan. Men jahlim chiqardi-da. Nega shunaqa demaysan desam, qo'yavering ularga xudo vas kelsin. Ular bilan bir og'iz gap ana qilib bir nimaga erisha olmaysiz. Tushunmaydi ular. Gapni ma'nosini tushunmaydi. Boshqa tomonga burib katta janjal qilib yuboradi. Shuning uchun tinchlik, tinchgina indamay qo'ya qolaman derdi. İndamasdan içimge yutaman de ketaman vaziyetten çıkışke hareket kılaman. Oşlarga maslaşke hareket kılaman. Baş şunaqa buldu buldu. Oşa 2014 yıl kattı qanaqa bolup bir 6-7 ay şüttü oturdu. Balinsada yatıp satresini uap. Süt koşadigan buldu işi. Ki oşa peytiyen mahalla oraya tüşüp, boğarıp, yalınıp, yalvarıp, sinimde uzun opkegende. Sin bilen faallar özü hiç kimimizde kırtmasdan. Ortaya gop nama dese degende sinim yazgan arizasını qaytargiz bop koygan. Seni bolang ertan kelajagiga hal aniq qiladi, ering sudlangan bo'lsa, bolalaring kelajagi unday bo'ladi, bunday bo'ladi, hamma tomondan o'rtaga olib, tazyiq o'tkazib, singlimdan qaytarib olib qo'yganda u arizani. Shu bilan keyin keldi, yana yalinib, endi dot hech qachon chertmayman, sen nima desa qilaman. O'sha paytda o'sha podxodiga konsertlarga olib borib, onamni, onasini gullar endi har kun savg'a salom qilib turdi-da. Shu bilan yarashib ketdim. Borgandan keyin obdon ezishga tushdi. Qaynona ham eram. Sen meni sudga berding. Sen meni shunaqa darajaga olib bordingmi? Qaynona aytadi, sen eringni sudga berding. Mana shunaqa janjal boshlandi keyin. U nima qilish kerak edi? 5 yil shuncha chidadi. 5 yildan keyin sud o'sha darajaga olib bordi-da. I keyin yana nega sudga berding? Betta lekin seni qo'limda ko'taraman, boshimda ko'taraman deb yalinib olib ketib, unga o'tkazgancha o'tkazganda. Lekin o'sha paytda biz norozi bo'ldik-da singlimdan. Nega qaytarib olding? Shunchanaqani deganimizda u qaytarib olgani uchun o'zi afsusda bo'ldimi? Keyingi dardini ancha paytgacha aytmadi-da. Ancha paytgacha aytmay, ichiga yutib, ko'zidan bilaman. Nima bo'lyapti? Yo'q, hech nima. Hech nima aytmadi. Keyin bilsang, sen qolsan shu yerda, shundan xizmat bir umrga shu yerda yashab yurasan. Men senda ko'nglim yo'q deb ko'chadan o'ynash orttirgan. Uylanib olgan er. Faqat keladi, zug'mini o'tkazadi, rasva bo'lib kelgan kiyimlarini yuvasan, yudiradi, xizmatkorda, haqiqatan xizmatkor. Qaynona qaynotasini ovqatini pishiradi, uyini yig'adi, erdi kiyimlarini yuvadi, u yallama yorim qilib, yasanib tusanib ko'chaga ketadi, tongda keladi. Shunaqa hayot boshlandi. 3-chi bola tug'ildi. 3-chi bola tug'ilganda bir aytdi. Keyin singlimga aytar ekanki, telefonda o'sha ayolni rasmini ko'rsatib, qaragin. Bu men mana bunaqa. Seni yurishingni qara. Xor bo'lib yurishingni qara. U ayol kishining ustidan kulishmas. Sen qanaqib chidayapsan deb men naqib ketardim-da. Yig'ishtir yashama. Yo'q, 3-ta bolam bor. Bir kun otaylan qozig'ini topadi-ku, bir kun tobasiga tayanib qaytib keladi-da shu yerga. Qayerga ham borardim, 3 bola bilan nima qilaman bularni yetim qilib deb aytdi-da. Bir yil, 2 yildan keyin, bilmayman, o'sha kichkina o'g'li bilan teng ekanmiz, qizim bor deb kelibdi. Rasmini ko'rsatdi. Maqtan ayolga qanday og'ir, qanday anaqa yig'ishtir dedim. Yashama, nima qilasan sen? Qani men chidolmasdim deyman-da. Singlim, men chidolmasdim. Sen qarab ko'taribsan shuncha dard. Bu yerdagi zulm. Yana bu ustidan kulish. Bu yerda xorlanasan-da, bu yerda yana ustidan kulishda endi. Qo'yavering. U dardi ichida bo'lganda, nima bo'lsa ichida o'tganda. Keyin ajrash qo'y desam aytdi. Bir nima bo'lsa qo'ying, men aytdimda, uchastkovga bor. Shunaqa qilyapti de, sen urib anaqa qilib, sen uni qilsa ham nega sen chiday yurishing kerakmi desam. Qo'ying, bular yomon. Bular xudo bastkisin. Men agar ajrashib bir nima qilsam, siz hayotingizni buzar ekan deb menga aytdi. Men buzsa buzaversin dedi. Qo'lidan kelgan qiz nega buzar? Hayotingiz
özüm hayatımı hamma ki 2 yıl oldu mu 3 yıl oldu singlim turmuş ki bergandi yangi. Keyin unga o'tib qoldi. O'sha singlingni hayotini buzaman. Borib eri bilan gaplashib shunday olib kelaman. Sen ham ketasan otangnikiga, opang ham ketadi. U yerda 4 ta qizmizda. 4 ta opangni ham hayotini buz, 3 ta opangni ham hayotini buz. Sen ham hammang otang uyida o'tirasan. Shunaqa qilaman men senlarni. Agar shu yerdan ajrashadigan bo'lsang men bilan. Men bilan yashamasang deb aytdi dedi. Buzsa buzaversin desam, yo'q, qo'ying. Bundan hamma narsa kutsa bo'ladi. Bu hamma narsa qiladi, qilaman desa qiladi-da. Dedi-da. Akang hayotini buzaman, kenangni uyga jo'natib yuboraman. O'shanaqa gaplarni aytganda faqat qo'rqib keyin men yana aytardiki, hamma tanish, uchastkovoyga bora aytsam, yo'q, uchastkovoy bular tanishi. Uchastkovoy bizning uyga keladi har doim. Men ovqatlar pishirib beraman, yeb ichib gaplashib ketadi. Hamma chipalarini yopadi uchastkovoylar. Hamma ishi bular chiqmaydi yuzaga. Hamma yoq tanish, Toshkentgacha tanishlari bor. Hamma narsani qilgan ishlari yopilib ketaveradi. Bularga teng kelolmaymiz, qo'yaver. Bir kun bir joydan chiqaman deb yurdida, chidab yurdi. O'limidan avvalgi holat qanday bo'lganini shuni gapiring. O'limidan avvalgi 8 oy avval, 9 oymi, 8 oy shu yoz payti edi-da. O'g'li qanaqdir, anaqa ish qilgan, kichkina o'rtadagi o'g'li. Shu bilan keyin qizlardan qilsa, keyin tarbiyasini qilamoqchi bo'lib, nega shunaqa qilding deb bolasini uribdi. Shunaqa qilsa, er nega sen bolani urasan, sen bolada haqqing yo'q deb urib tashabdi singlimni. Keyin dedi, urib tashagan edi-da, shunda ham dedi. Ish qilyapdim, borib qaytib borib ishimni davom etkazaverdim dedi. Ko'zimda yosh dedi, shunday ko'zim yoshini artdimda. Bolamni ham haqqim yo'q ekanda. O'zim bolam ura olmasam dedimda, lekin borib dedi, idish yuyatdim dedi. Idish yuyib turib shu jahl bilan men urib temirib chiqib ketdi dedi erim ko'chaga dedi. Ko'chaga chiqib ketsa, qaynona uyda bo'lgan. Qaynona boshlabdi. O'zi seni kelin qilmoqchi emas edim. O'zi sen pastsanlar, senlar biz tengimiz emassanlar. O'g'limda senda ko'ngli yo'q. Sen 3 ta bolang uchun shu uyga sig'ib yuribsan. Sen bu uyda qulsan, xizmatkorsan, sen hech kim emassan, deb aytdi dedi. Shunaqangi og'ir botdi dedi, chidolmadim dedi. 3 ta bolamni oldimda qul xizmatkorligimni bilardim. Lekin yuzimga solish shart emas edi dedimda chiqib ketdim dedi. Kelib qoldi shu bilan. Orqasidan aytganki, hali xor bo'lib bir to'g'ram qotgan nonga zor bo'lib mening uyimga qaytib kelasan degan qaynona. Qaynona tata chiqib, nega nima bo'layapti desa, sen o'chirib o'tir, kir ichkariga deb qaynotani ham uyga kirgizgan, qaynota aralashmagan janjalga. Singlim kelib qoldi. Shu bilan shu paytgacha keyin hech kim orqasidan kelmadi. Ular kelmadi. Yarashtiramiz demadi. Yurdi, yurdi, lekin bolalar ikki uyda orasida yurdi, qo'shnimiz-ku. Keyin aytdi, baribir ota-onasi borib yuraversin. Biz uydagilar ham shunaqa dedi. Biz unga qarshilik ham qilmadik. Bolalari xohlasa u yoqda, xohlasa bu yoqda yurdi. Singlim shunaqa qilib yurdi. Keyin bola chaqa bolalarim dedi. Men sizlarga qachon og'irligimni soladi? Ozgina savdo qilayinda bolalarimga kiyim, usti boshiga naqa qilaman deb buyum olib kelib sotdi. Toshkentdan olib kelib sotib, foydasiga o'zini bolalarga kiydirib shunaqa qilib yurdi. Keyin aytdi, men dedi, bolalarim doim singlim aytardi-da. Bilaman, anaqa anaqasini. Ular yaxshi o'ylamasligini, lekin bolalarim shularga o'xshab qolmasin-da, o'qimishli. Kiyobola chiqardi o'qimaganda. O'qimishli, bir ziyoli, bir buyuk inson bo'lishni xohlardi-da farzandlarini. Shuning uchun men dedi, repetitorga berishim kerak dedi. Mana prezident maktabi bor ekan, o'shanga beraman bolalarim deb borib gaplashib kelsa, 200 ming nam repetitorlar bor ekanda o'yiga 3 ta 4 ta anaqani o'rgatadi ekanda o'yiga 200 ekan. Shunda aytdiki, men bu pulim yetmaydi-yu. Men dedim, magazin ochsam chi kredit olib dedi. Shu bilan magazin ochishga harakatiga tushdi. Shu paytda na mahalla, na hech kim kelmadi yarashtiramiz deb. Bir marta keldi, uydagilar kelganda bo'ldi. Meni tinch qo'yinglar. Men ajrimga ham bermayman sizlarga, alimentlaringa ham kerak emas. Nima qilsalaring qilinglar, xohlasalar o'sha kelinlaringni olib kelib yashaysizlar, yashayveringlar. Men sizlarga tegmayman, faqat menga tegmanglar deb aytdi singlim. Meni tinch qo'yinglar, men o'zimni yo'lim sizlarga og'irligimni ham so'ng uchida bolamni o'zim boqib olaman, o'zim yo'lim o'zim topib ketaman dedi-da.
Shunaqa shijoat, qat'iyat bilan har safar ikkilanib, ey bolalarim bor deb ketardi. Bu safar qat'iyat bilan nima qildi? O'zida qat'iyat bo'ldi. Shu bilan magazin ochmoqchi bo'ldi, kredit oldi. Magazin och orada shu magazinni daraga yetganiga bolalardan eshitganman, ya magazin ochadi deganmi? Shu bilan sen nega magazin ochasan? Sen magazin ochsang, men seni o'ldirib ketaman degan deb aytdi dedi. Hammamiz ham uyda ovqat qilamiz, go'sht soyamiz, suyakka taqalsa pichog'imiz o'tmay qoladi yoki et joyi bo'lib qolsa uni so'yguncha asabimiz buziladi. Tirik odamni u shunchalik baqiryaptiki, bir marta urganda o'lmagan, ikki marta urganda ham o'lmagan. O'lmaguncha ham uraverasanmi? Nima qilmoqchi eding 8 marta kichkinagina bo'yinga 8 marta pichoq urib, keyin tortib nima boshini olib tashlamoqchimiding? Odam shunchalik ham bo'ladimi? 3 ta farzandingning onasi. Sen uyingda nini azob ko'rgan? Senga maqtal bo'lib turgan bo'lsa, qancha marta kelgan bo'lsa ham, xo'p, o'sha ayolingdan voz kech dedi. Mayli, boshqa bir xonadonga borib yashaylik dedi ham, yo'q. Yo ota-ona tarafidan, yo o'zini tarafidan monelik qilinib, buni hech qanday bir yo'l iloj qoldirmadi. Oxiri g'ururini yig'ishtirib oldiki, bo'ldi. Yalinmayman hech kimga. Men bolalarim prezident maktabida o'qitaman, bolalarim sportga beraman, bolalarimni o'sha oliy ma'lumotli qilib, kerakli insonlar qilib, qaysi kasb tanlasa shu ishi ustasi qilamanda, faqat shularga bag'ishlayman umrimni dedi. Ki erga tegib ket uzoqqa deb men shaxsan og'zim bilan aytdim. Men medsestra bo'lganim uchun sog'lig'i haqidagi muammolarini, qalbdagi, o'sha mojaro bo'lgan paytdagi ruhiyatiga ta'sir qilayotgan hamma muammoni bo'lishardi-da, keyin fikrimni eshitardi. Men sal tezroq odam bo'lganim uchun sen hozir shu gaplaring shunaqa kulib aytyapsan. U dardini kulib aytyapti-da. Kim aytdim sen aqldan ozib qolganmisan? Shuncha tashvishni ham kulib aytib bo'ladimi? Bilasanmi, jinnilar ana u jinni bo'lib qolgandan kulaveradigan bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib qolganmisan deb ustidan kuldim-da, hazillashdim-da. Kim aytdim ozgina jahl bo'ladi insonda. Alloh bekorga nafratni, jahlni, har xil salbiy hislatlarimizni ham bekorga bermagandir. O'ylab ko'rsang-chi, tilini ham bekorga bermagandir. O'zingni himoya qila olmasang, biz hozir borib oilangga aralasha olmaymiz-ku. Ana opasi keldi, aralashdi, mana otasi keldi, aralashdi, yomon otliq bo'lib qolaveramiz. Lekin tomosha qilsak ham yana yomon otliq bo'lib qolaveramiz. Nega himoya qilmading? Ko'ribsan-ku vaqtida opa-singlingni, mo'lg'ingni nima himoya qilmading degan haqli savol tug'iladi. Aralashaylik desak bu oila, aralashmaylik desak bu jaholiyat. Bilmadim yana buni qanaqa atash mumkin. Men shuncha adabiyotni o'qigan bo'lsam, bunga mos so'z topolmayman. Ta'riflashga bu insonni ta'riflashga so'z ojiz. Sinimizni bitta nomi Muslima u. Aynan mu'mina, aynan Muslima. Allohga xush yoqqan xislatlari juda ko'p bo'lgan, hattoki opa singil bo'lib biz ham o'xshamaymiz unga na husni malohatida, ham husni, ham xulqi go'zal ayolni o'ldirib tashlash uchun sabab kerak-ku. To'g'rimi? Molni bo'g'izlayotganda ham unga azor bermaslikni ilojini qiladi mu'min inson. Tahorat oladi, pichog'ini o'tkirroq qiladi, ozorlamaslikni yo'lini qiladi. Bu inson-ku, buni so'yishga kim senga ruxsat berdi? Aybi bo'lsa bo'yniga qo'y. Islomdan xabari bo'lish kerak-ku har bir insonni. To'g'rimi? Hammang ham ana borib mulla yoki imom bo'lib ketmagan taqdirda ham o'zing uchun nimadir o'rganib ol, nimaga haqqim bor? Men seni eringman, piringman deya oladigan inson. Islomdan ozgina xabaring bor ekan. Er pir bo'lishini bilar ekansan, lekin pir qanday bo'lishini ham bilish kerak-ku. Pir bo'la olish uchun qanaqa xislat bo'lishini ham bilish kerak-ku inson. To'g'rimi? Ayol sendan qo'rqqani uchun seni xizmatingni qilmayapti. Majburlik uchun qilmayapti, senga xush yoqish uchun, sen ko'nglingni olish uchun, seni siqiltirmaslik uchun, sen hayotingni yengillashtirish uchun borini beryapti. Chiqma dedingmi, o'sha zindondan chiqmayapti. Sen bor joy ungun uchun jannat. Agar erkak kishi ayolni shunaqa yaxshi ko'rsa, eski ko'ylakda ham baxtli bo'lib yuraveradi. Agar ayol borgan joyida eridan kerakli e'tibor topmasa, u qasrda ichida, tillani ichida, g'urbatda g'arib shodimon bo'lmasa emush, el anga shafiq va mehribon bo'lmasa emush, o'sha oltin qafar ichra agar qizilgut bitsa ham bulbulga tikandek osh ham bo'lmas. Shunday uyni tashab ketasanmi o'sha kundoshingga berib degan gaplar bilan nafsoniyatiga tegib, men senga shunday uy joylar qurib bersam xizmatim qilmaysanmi ota-onam? Ke bo'lnaik desa, sen ham ishda o'g'ling bor-ku, aytmish dunyo, meni ota-onamni tashab ketsang, sen ham o'g'illaringni tashab ketadi degan aqlli gaplari ham qilib qo'ygan. Lekin sen ikkinchi xotiningga qaynona kerak emasmi? Unga oqibat kerak emasmi? Oxirat kerak emasmi unga? Kesin qilsin shunaqa yaxshi bo'lsa. Sen uni shunaqa maqtab ko'klarga ko'taryapsan, unga shuncha sharoit yaratib beryapsan, buni nafsoniyatiga tegyapsan, uni ketidan bu kalta kiyapti. Nega bu ayol haqli savol tug'iladi. Ayollar eriga kerakli e'tibor bermagan uchun erkak ko'chadan mehr izlayapti degan gapni onasi ham aytyapti. Qarang,
erkakka aytyapmiz. Sen hech qayerda ishlamaysan, kuch g'ayrating to'la. Islomga borib, mening ehtiyojim baland ayolga deb savol so'raganingda ular senga aytardi, roza tutgan dirdi. Roza tutgan maylni pasaytiradi dirdi. Namoz o'qigan dirdi. Sal seni boshqaradi dirdi. Yoki agar sen ayolingga ayt, sen faqat menga keraksan, menga bor kuchingni, energiyangni menga sarflaysan, men kelgancha o'zingga qarab o'tirdi, mana bu pullarimni, o'sha ikkinchi, uchinchi xotinlar oladigan pullarimni uy xizmatkoriga sarflayman. Qarochi, mana sen mana xotinimni boqib qo'y, ovqatni to'ydirib qo'y, bu ayol menga kerak deb ayt. Farzandingni tug'sin, tarbiyalasin, seni ko'nglingni olsin. To'g'rimi, boyvachcha? 3-4 ta xotin olib tashab, o'zingni ko'z ochib ko'rganingni, uy xizmatkor uyda keladigan kalishga aylantirib, u endi nima endi? Nima deb tushunish kerak buni? Mana shuni ketidan ayol nafsoniyatiga tegding, 10 yil ichida to'ldida ketgandan keyin har doim urib kaltaklab olib keladi-da, shunaqa rolga kiradi, ishontiradigan darajada tuz cho'kib, har tomonlama xayolinga kelmagan gaplarni gapirib olib ketadi-da, o'sha tuz cho'kkan burundan chiqarib, uyga qamab yana azoblaydi. Moral ne yazadı onu? Uydan çıkmaydı o. Peşinamızda tursa hem uyge kırıp görüşe almayız o bilen. Uzağdan ne kolumuz siltap bayağılamız. Eşik açık olsa görüşüp bayağılamız şuna. Uyge abarıp moral ne yazadı onu? Humardan olsa tiz çökkenini burnundan bulak kıp çıkartıp aladı. Bunu ne deyip düşünmüş mümkün? Yani ap kip taşıydı. Talak cevabını bergenden keyin yani zerkip olsa yani ap geçiş gerek mi? Bu sefer vermedik mi? Sen acıraşışke arize taşasın. Soyup git hemen. Sen magazin açsan, soyup ketaman, ko'chada ko'rsam, soyup ketaman. Biz kuldik. Soyup ketish osonmi? Sen ham qattiq tur dedik. Sal jahldor bo'lgan, sen birasi ham chegarasiz yaxshisan dedim. Men shaxsan uyimga oxirgi marta borganda shunaqa debman. Senim haddan tashqari yaxshi bo'lmagin. Bundan ham ortiq yaxshi bo'lsang, bundan yaxshilari osmonda farishta bo'ladi. Salgina yomon bo'lgin dedim. Azgina yomon bo'lgin, o'zingni himoyang uchun azgina yomon bo'lgin. Mayli yomon ko'rsa seni yomon ko'rsin. Sen tirik qolasan. Energiyangni o'sha seni bilmaydigan qaynonangga sarflama. Energiyangni seni qadrlamaydigan eringa sarflama. Hozir asablaring sog'lig'ing ketib qolsa, mana bu tanangdagi hamma toshmalar asabdan kelib chiqadi. Sen hamma asabing tarqatib qo'ygandan keyin 3 ta o'g'lingga kerak bo'ladi. Bu hali hayot uzun. Ularni oyoqqa qo'yishing kerak. Ularni yaxshi yomon kunlarida sen turishing kerak orqada. Sen ularga sarflasang, ularga nima qoladi? Keyin sen ham shunaqa johil bo'lib qolasanmi? Ularga nima bera olasan? Sen o'zing tirikligida ularni onasiz qoldiryapsan. Onani mehri, bor e'tiboring bolalaringga qaratgin. Uch mahal burchatga yuvishga nima bor? Bir marta yuvsang yetadi, hech kim kirmaydi uyinga, odam suymaydi ular. Undan ko'ra ikki mahalga o'zing yuvin, bolalaringni yuvintir. Bolalaringni o'zing aylantirib bog'larga olib borsal, aylanib kel, ko'nglingni yoz. Har xil variantini aytdik. Sinimiz ikinci turmuş haqida hatta xayoliga daj keltirmasdi. Xayoliga da keltirmasdi. Men taklif kiritganman shunaqa. Ke, javobing berildi ikki marta javob. Sen odam ko'zga ko'rinishing uchun gunoh. Boshqa er qilib ketgin. Izlab o'tirmaydi, seni ham himoya qiladigan odam bo'lsin. Peshanasida o'tiribsan. Har kun ko'radi. Uzoqroqqa ket dedim. Chinimisan dedi. Kerak emas, yo'q, men ko'rdim, bittasi yetadi menga dedi. Men ko'rdim, to'ydim ush. Men o'sha aytgan gapimni tura olmaganimga hozir afsuslanaman. Uzoqqa yerga berib yormaganimizga afsuslanaman. Bor ekan-ku seni zapaslaring, yashirmaysan o'shalar bilan. O'ldirish shartmidi uni? Farzandlar hozir armonda. Bolalarni yig'isiga inson chidamaydi. Har kuni ota-onani bir dardi yana yangilanadiki, o'sha onasining ko'zidagi mehri hammamizga qarab ham o'sha bola topolmayapti. Eng kichkinasi topolmayapti. Top ko'rindi yer yuzidan. Ayam osmonda da farishtaga aylanib ketgan yerga kelmayapti. Uning beradigan savollariga ming baxvat odam ham chidamaydi. Qayerdan top beraylik? Xo'p, singlimiz o'lib qutuldi umanyakdan. Lekin bolalarga qayerdan top beraylik? O'g'li aytayapti, katta o'g'li. Bitta urilgan pichoqqa 10 yildan qamalganda 120 yil dadam qamalish kerak ekan deyapti. O'g'lim dadang 120 yil yashamasa kerak deb o'yladik, deb aytdik. Sen katta bo'lsang advokatmi, sudyami bo'lsang, dadang qamoqdan chiqib kelgan paytda o'zing yuzlashib, o'zing so'raysan va o'zing hukm chiqarasan dedik. Va ularni tarbiyasi ham o'zimizga olganimiz 3 ta qotil tarbiyalamaslik uchun shu Xurshidaga o'xshagan ayollarni himoyachisi tarbiyalash uchun
onunga o'xshagan mazlumalarni kerak bo'lsa himoya qilasan onang, yo'qotib bo'ldik. Yana shunaqa holat kelajakda paydo bo'lsa, sen bu narsani hammadan ko'proq tushunasan, boshingdan o'tgan. Sudyaga savolim. Siz onangizni kimdir? 12 marta shunday yaxshi onangizni, sizni sudya qilib qo'ygan onangizni 12 marta vahshiylarcha pichoqlasa, hatto otangiz bo'lsa ham ayarmidingiz? Lekin siz shu yoshdasiz, sudya yoshidasiz, siz katta yoshsiz, kamida 40 yoshlarda bo'lsangiz kerak. Agar 3 yoshingizda onangizdan ayirganda unga qanaqa hukm o'qigan bo'lardingiz? U hozir onasining qo'ynida yotishi kerak. Farishtam deb chaqirardi onasi. Qaysi birimiz aytamiz unaqa deb? Ko'zimizga qaramaydi bolasi. Ko'zimizga qaramaydi. Savol bersak ko'zimizga qaramaydi. Har kuni har qarsa xolam kelsin, xolamning bolasi kelsin, tunda uxlash unga azob. 3 yashar bolaga uyqu azob. Chunki orasini qo'yni yo'q. Kimdan topib berak aynan o'sha qo'ynini? Kimdan topib berak aynan o'sha mehrini? Hammamiz bolamiz bor, yaxshi ko'ramiz, bizga u omonat. Lekin uni o'rnini hech kim bosolmaydi. Men yaxshi bo'lgan taqdirimiz. Bu endi bugungi atigi 2 oylik kunimiz. U katta bo'lgan sen sog'inch ortadi. Dida qotadi. Izlagan narsasini topmagandan keyin biz unga nima deb javob beramiz? Nima deb ko'ndiramiz uni? Hayotga bo'lgan qiziqishini qanday orttiramiz? Uning bu yig'isiga, dardiga, faryodiga katta odam chidolmaydigan faryodiga qancha chidaymiz? Hammamizda ona bor-da. Hammamizda ona. Bir marta tasavvur qilib ko'ringlar, onangni big'illatib shunaqa so'ygan odamga nima qilgan bo'lardik? Men tirnoqsiz terisini shilib olgan bo'lardim. Pichoq-muchoq olmasdim qo'limga. Meni onamga shunaqa azob bergan odamni terisini suyagidan ajratib olardim. Tiriklay, u ham qirillasin deb. Meni bundan keyin onasi yashashga majbur qiladigan odamga har qancha azob bersam xumorimdan chiqmasdi. Uchta o'g'ilni ularga bersak, uchta o'g'il pichoq bilan kutib olsa hech kim tirik qolmaydi. Agar biz tarbiyalasak ularni adolat peshvolar, kamida sudya, prokuror qilib tarbiyalaymiz. Aynan shunaqa mazlumalar hayotda uchrasa shunaqa. Nima deydi bunaqalarni? Ta'riflashga til ojiz. Shunaqa johillarni ayolini kim himoya qiladi? Manyak dedim o'ruslar. Manyak. Manyaklarni er xotin deb xotini o'lib qo'yishga tashab ketaveradimi? Mana shu xalq tarixda yana takrorlansa, bu yigitlar birinchilardan bo'lib turadi. Sababi shu kunni qurboniga aylangan ular. Ko'z oldiga, eri o'ldiribdi, ayol kishi o'zi aybdordir, bekarga o'ldirmagandir, ajab qildi demaydi bular. Bekarga odam o'ldirmaydi. Ming ayolida ayb bo'lsa ham odam so'yib tashlash uchun normal bo'lmaslik kerak deb darro birinchilardan bo'lib turadi bular. Onasi ko'z oldiga keladi, o'sha go'zal siyrat ko'z oldiga keladi. Shunga o'xshab qolmaslik uchun bular birinchilardan yordam beradi. O't baqa deydi. Nega deydi seni farzandingni onasiz qoldirish kerak? Otali otasidan ayirmang, yetim qoldirmang deb onasidan ayirish shartmi, hurmatli hukumat? Qonunchiligimizda azgina ko'rib chiqadigan joylar bor, ko'ringlar. Ko'ringlar. Majburlamanglar. Xalqning orasida oqi qorasi bor. Sharoitni o'rganib chiqinglar, eshitinglar, oldinglarga bordimi? Borishga uncha-muncha sharoit majbur qilmaydi. Hech kim bekorchi vaqti yo'q sizlarda oldilaringa borishga. Metadan kelib ketgandan keyin boradi, yordam so'rab boradi. Yordam so'ragan odamni ko'ksidan itarib sabr qilish kerak, chidash kerak. Nimaga chidash kerak? Alloh bergan sabrni omonatlariga sarflashimiz kerak. Alloh bergan sog'liqni vaqt kelsa, oxirgi kunimizda ham saqlab, egasiga qanday bergan bo'lsa shunday topshirishni o'zi bir musulmonlik. Mo'minlik, musulmonlik. Mana Allohim, bergan eding, o'zingga topshiryapman omonating. Menga bergan ne'matlaring ichida eng go'zali bu sog'lig'ing, seni bergan menga aqlu zakovating, mana bu asablarim, sen menga bergan bilimni bolalarimga sarfladim va men o'zimdan mana shunday nasl qoldirdim. Men o'lgandan keyin ham amol daftarim yopilmaydi. Bolalarim men aytgan o'g'itlarim quloqda turadi va menga kelib turadi doimiy muntazam. Deyish kerak. Yo'q, qaynonalar zug'mida kelinlar qop, ertaga ular ham esidan ayrilib qolib, menga qaynanam shunaqa qilgan deb keliniga o'tkazadimi? Necha yil davom etadi bu? Nechta sulolani boshini yedi bunaqa johiliyat? Qaynonalar, farzand tug'dilaring, kimni tug'dilaring? Kimni o'stirdilaring? Nima bor edi sen Qozog'istonda yurganingda bolangni tashab? Sen hech kim so'yib tashamadi-ku? To'g'rimi? Mana shu johilning onasi Qozog'istondan Qozog'iston bormagan joyi yo'q. Bola mana shu yerda kunda o'ynab yurardi. E'tiborsiz, mehrsiz. Aynan unga kerak bo'lgan paytda onasi yo'q edi.
Balkim biz noto'g'ri sud qilayotgandirmiz. O'sha bolani emas, bolaning onasini sud qilishimiz kerak. Onang Qozog'istonda otang uyiga boshqa bir ayollarni olib kelib yurgandan keyin bu sharoitda o'sgan bola qanaqa bola bo'lish kerak? Tabiiy hol qabul qiladi. Tabiiy hol. U bolada normal psixika yo'q. Normal tarbiyaning tagi yo'q, fundament yo'q, asosi yo'q. Undan nimani kutasiz? Hozir aytgan gaplaringiz tushunadimi, tushunmaydimi? Yaxshi, uni yaqindagi odamni himoya qilib olish ekan. Ular tegishli tushuntirishlar olib borish kerak ularga. Tegishli jazo qo'llanish kerak. O'zlariga yarasha. Yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Hamma qatorida qabul qilmanglar bu narsani. O'ziga qarab yaxshi bo'lsa oshini yesin, yomon bo'lsa boshini yesin. Nimaga ursiz ham qiyin hayotimizni? Vaqt mana tong otadi, kun botayapti. Qiyomatni belgilari tushayotgan paytda yana ham bir yaqinlashtirish nima keragi bor? Nima uchun nasl qoldiryapmiz? Nima uchun? Qiyomatdan qo'rqmaysizlarmi? Allohni tushiradigan jazolardan qo'rqmaysizlarmi? Men naslimni shunaqa bir la'natlarning orasida qolib ketishni xohlamasdim. Allohdan so'raydiganim bitta narsa. Allohim, meni naslimni men bilgan va bilmagan har xil ofati balolardan o'zing asra deyman. Men o'lib ketsam ham bolamdan xavotir olaman. Bolamga har bir balolar hujum qilsa-da, urushlar davrida qolib ketsa, osmon tomining ustidan o'qlar uchib tursa, urush davri qaytib kelsa, bu qanaqa davr? Nega tug'dim bolamni? Kimdir qaysi bir dayda o'q otib ketish uchun tug'amanmi? Yo'q. Har bir inson ertalab turib bitta yaxshilik qilib, Alloh bilan bir marta suhbatlashib, manetini bir moshchek bo'lsa ham tozalab qo'ysa qalbini, zamoni pichigina bo'lsa ham tinch bo'lib turardi. Sinovli dunyoda ham kerak bo'lsa shunaqa yashashimiz kerakki, bu dunyoda shunday yashaylik hurmatli xalqim. Bu dunyoda boshlang shu jannatni qurishni. Shunday yashang, shu go'zallik hech qayerda to'xtab qolmasdan u dunyoga ham o'tib ketsin. Yo, men sinovlarda yashasam, u yoqda yaxshi yashayman emas. Yo'q, men bu dunyoda yaxshi yashash xohlayman, u dunyoga ham yetadigan qilib o'sha go'zal hayot. Go'zallikni hamma har xil tushunadi. Men halovatda deb bilaman, sog'liqda deb bilaman. Xotirjamlikda deb bilaman go'zallikni. Qachon inson xotirjam bo'lsa, uning tani joni sog' bo'ladi. Buni men medik sifatida aytayapman. Qachonki insonning ruhiyati nosog'lammi, ruhiyati ojizlandimi, unga hamma kasallik bir marta tegib o'tadi. Keyin ular bir buket bo'lib odamni yiqitmagancha qo'ymaydi. Hurmatli hukumat, hurmatli prokurorlar, o'ldi-o'ldi ketdi, nima axborotlar chaqirish kerakmidi, blogerlar chaqirish kerakmidi degan gapilarni eshitdik. O'lgan o'ldida nima qilaverasizlar degan gapilarni eshitib juda qattiq xafa bo'ldik. Bu nima degani bu? Oddiy odam aytsa, ey ahmoq ekansan, saviyang past ekandir dedik, lekin lavozim tepasida o'tirgan insonlar bunaqa o'ylamasdan gapirishi ularga yarashmabdi. Kimga ishonishimiz kerak adolatimizni? Kimga ishonishimiz kerak? Sizlarki shunaqa adolatni ustidan shunaqa loqayt qaraysizlar ekan, boshqalar nima qilib ketadi? Bunaqa johillar ham demak qutulib ketar ekanmiz 3-4 yilda deb o'ldirib ketaveradi hammani. Afg'oniston qilmoqchimisizlar, hamma yoq buzilgan, vayrona, hamma o'lgan, hamma yetim, hamma yesir shunaqa qilmoqchimisizlar. Chiroyli yashash kerak har bir inson bir marta. Eshitganlar bir eshitganda aytibdi biz juda xafa bo'ldik. Bekarga o'ldirmagandir erkakda, ayolini ushlab olgan bo'lsa kerak o'ldiribdi. Devachdi. O'shanday o'ylaydiganlarga aytadiganim. Meni singlim, men guvohlik beraman bu dunyoda ham, u dunyoda ham. Muslima edi, mu'mina edi. Shu qadar Allohga yaqadigan xislatlari bor ekanki, singlim jonidan to'yib shunday bir jaholat ichida borib o'zini osib qo'ygan yo'q. Singlimga shahidlik maqomi berildi. Kerak bo'lsa biz ham bu maqomga yeta olmaymiz. Lekin biz singlimiz shahid bo'libdi deb xursand bo'la olmaymiz, chunki orqasida bolalar qolib ketdi. Biz endi uni ko'ra olmaymiz. Juda yosh bu, 30 yil umri bu, nima degani bu? Biz urush davrida yashamayapmiz-ku, shahid beraveradigan bo'lsak. To'g'ri, biz hozir kimindir shafoat qila oladigan, u dunyoda jannatni va'da qilingan Allohning va'dasiga ishonib, salgina bo'lsa ham ko'nglimizga xotirjamlik, shunga ishonib o'zimizni aldayapmiz. Lekin ayol kishini shahid qilish shart emas, u ona, u onani shahid qilmaydi. Ona usiz ham o'zini bag'ishlagan farzandiga, avlodiga bag'ishlagan. Onani erta kunda shahid qilib nimaga erishdilaring? Butun bir avlodni o'ldirdilaring-ku. Balki biz beradigan tarbiyadan go'zalroqni u berardi. Biz beradigan mehrdan ko'proqni u berardi. Biz yaratadigan kelajakdan yaxshiroqni u yaratardi. Undagi shijoat erkakda yo'q edi. U aka-ukalariga katta bir magazinni ochib, hammani qadrini ko'tarib ketdi. Hamma hozir shu bilan ovora. Bir pastga bo'lsa ham xaridorlar bilan ovunib, bir pastga bo'lsa ham o'sha yerda bo'lgan voqeani eslamaslik uchun bahona bor.
Bu dardını unutup olmayıdı. Ne bilendir? Avara bozuyuz yine şu dard. Az yine bozuyuz. Yani çekinip duradı. Arkada turup duradı. İşi üstü geldim. Yine geldi hayal izge. Biz yığlamazlık ki ant içtik. Ayağdan tolup kalmazlık için. Ta sud karar topma günce. Çünkü bette fakat Xurşid'in hayatı hakkında gap gitmeyipti. 12 Mart'ta bıçağı vurup keyin borib do'stlariga men har tiqqanda burab-burab oldim. Kechirim so'ratdim. 3 yilda chiqib kelaman, do'st bo'lsang orqamdan tur deb ketadigan o'sha shunaqa johillarga nima deyish ham bilmadim, yana gapim ham qolmadi. Nima deyish ham bilmayman. Har bir urib bu hali men o'ldirib qo'ydim, jahl ustida o'ldirib qo'ydim ey deb hech kimdan afsuslanib kechirim so'ralmadi bu tomondan. Hartqanda burab oldim da kechirim so'ratdim. Men hali chiqib kelaman deb uvering kirib ketganda borib men xotinimni tutib oldim, o'ldirib tashladim. O'ylamaganki diktofon yoqilib, men hozir har birta so'zim, hatto nafasim eshitilyapti shu yerda, havoni shovqini eshitilyapti shu telefonda. Men o'zimga o'zim shu yerda tuzoq qurib berdim deb o'ylamadi u. Buni men 5 minut o'zim bilan gaplashishimda ochiq-oydin hal qilib olar. Ben kadavan basmıyorum, sen aferin yürüyorum, ben gözümü çıkırmıyorum. Bunda kodaya çıkmazsa 2 metre var yok lan. Bilmiyorum ya, 5 mi? Gapdaş olarak mı? 3'te balam için gapdaş mı akçıma zemine? 5 mi? 3'te balan oylaşı gerek et. Şimdi bilmiyorum, kadavanımı basmıyorum. Adım al, adım al, adım al. Bilmiyorum, kadavanımı basmıyorum. Kocanın bağrını, bu ola baktım. Hadi 3 mi gapdaş olayım? Ya şunu maçınız gibi, 3 mün, şunu da maçınız oldu var. 3 mün de şuna çık getirme. Unutmaz sizi. Ne zaman? Hey erkek, kaç yaşta neydin? Kaç? Ne zekil yaptı kaç yaşta neydin? Kaç yaşta plus? Ulan mıcık, kaç yaşta rengden gır? Ne işte senin? Bunday jaholatga qanday chidash mumkin? Uchta bola yetim qoldi. Ota-ona farzandidan jigarlaridan jigarlari singlisidan ajrab qoldi. Shunday tinch, osoyishta zamonda to'qlikka sho'xlikmi bu? Nima aybi bor edi singlimning? Nima aybi bor edi? Aybi endi paymonasi to'lib yashamayman, ajrashaman deganimidi? Farzandlarni o'zim katta qilaman deganimidi? Nima aybi edi uning? Nima uchun uni o'ldirdi? Bunga atrof muhit ham befarqlik juda katta aybdor. U bechora singlim qancha oxirgi paytda yordam so'radi. Mahallalarga bordi. Yo'q, ular yashaysan deb unga imkon bermadi. Men ulardan juda naqaman. Noroziman. Mahallalar e'tibor berib, mana 14-chi yil uni anaqa urib tashaganda ham guvohi bo'lganman. Balnisada yotib, ikkita bolasi bor edi. O'sha paytda 3 oylik qo'lida chaqaloq bilan shunaqa urib tashagan ayol zoti chidamaydi. Unga: "Yo'q, o'sha paytda ham yozdingmi?" deganda: "Yo'q, sen anaqa amma, ularning hamma yoq tanishi, uchastkovoy ham anaqasi. Ularda hech ish narsa qila olmaymiz.
qo'yavering, xudo bas kelsin degan paytda yo'q. Sen anaqa bunaqa holatda bo'lmaydi deb u yozgan edi arizani, yana kechirdi. Mana men mahalladan umuman noroziman. Unaqa odamlar umuman mahallada ishlamasin. Mahallaga shunaqa e'tiborli bir nima tushunadigan, o'zining manfaatini ko'zlaydigan emas, insonlarni ko'zlaydigan bir yaxshi insonlarni qo'yishlaringizni so'rayman. Har bir mahallalar bilan oila qayerdan boshlanib keladi? Jamiyat qayerdan boshlanadi? Oiladan-ku. Mana shu jamiyatimiz rivojlanish uchun oila birinchi o'rinda-ku. O'sha uchun mahalla, ota-onalar, mahalla-ko'y, qarindosh urug' to'g'ri. E'tiborsiz bo'lmasligi kerak edi, lekin e'tiborsiz bo'lmadik, lekin singlimni saqlab qola olmadik, U oxirgi paytda yordam so'radi, lekin uni saqlab qola olmadik. Men adolat qaror topishini xohlayman. Baribir to'g'ri qonunlarimiz adolat qaror topadi, lekin uncha-munchaga qanoat qilmaymiz biz. U kelmasin o'sha joydan, kelmasin, u bu yerda yashashga haqqi yo'q. Men o'sha narsani talab qilaman. Uchta balani yetib qildimi? U odam bu yerda kelib yashashga haqqi yo'q endi. U umuman haqqi yo'q. Mana shunday bo'lishiga bu oila ham juda katta ta'siri bor deb o'ylayman. Qaynonasining birinchi o'rinda, oilani boshqarish ota-onaga birinchi o'rinda. Mana bu chidab bo'lmaydi bu holatga. Bundaylarni eshityapman, mana o'zini oskanlarni ham eshitdim mana yaqin-yaqinlarda. Lekin o'sha darajaga yetib kelishiga kim sababchi? Kim? Ayollar o'zlarini olishiga kim sababchi bo'layapti? Ular quruq, suvdan quruq chiqib qolib ketyapti. Nega o'rganilmayapti? Nega? Men o'sha uchun kuyapman. Bolalar yetim qolyapti, gulday. Ayollar o'lib ketyapti, ota-onalar kuyib qolib ketyapti. Nega mas'ul xodimlar bunga befarq qarayapti? Nega mahallalarimizda kuyib pishadigan bir inson vijdoni bor insonlar o'tirmaydi? Vijdonli insonlar o'tirmaydi. Men o'shanday odamlar bo'lishini xohlayman. Mana ko'rsin, tushunsin insonlar. Yo'q, unaqa emas edi bizning bu mahalladagi. Mahalla komitetimiz yana deputat ekan. Hozir ham mana deputatman. Iya, unaqalarni kim qo'yayapti? Nega qaramaydi hech kim? Men o'shandan juda ham noroziman. Mana uchta bola yetim qolib ketdi. Onasiz qoldi, ular qanday endi? Onasiz chidaydi. Men adolat qaror topishini xohlayman. Adolat qaror topadi albatta, lekin men pul bilan chiqib kelaman deb ketganlarga chidolmaymiz. Albatta, ahmoq odam yo'q uni chiqazadigan 5 yil, 10 yilda. Lekin u qolsin o'sha joydan, qaytib kelmasin. Bunaqa johil odamlarga betta o'rin yo'q jamiyatda. Yo'q. Mana qarindoshlari keldi, lekin biz anaqa qilmadik. Qaynonasi kelmadi. Bir marta agar bular yo'q degan taqdirda ham, agar bu toza inson bo'lganda, mening o'g'lim shunday qildi, meni kechiringlar deb ostonasiga yotardi. Yo'q. Undan keyin ham mana bu yerda bolalariga talashib, akamning uyida devordan tosh otgan, onasini haqorat qilgan. Bilmadim bu qanaqa ona ekanligini. Bu qanaqa ona bilmadim. Biz singlimni afsuski saqlab qila olmaganmiz. Shunday anaqa qilyapmiz hozir. O'zimiz yugurib, mahallalarga orqasidan yurib, uni yonida yurmaganimizga afsus qilyapmiz, lekin bu darajada o'ldiradi deb o'ylamagan edik. Bu darajada bo'ladi deb xayolimizga umuman kelmagan edi. Ajrashar ekanda endi mayli, o'zi qaror qildi deb befarq ozroq qarab qoldik. Befarq ham bo'lmadik, lekin ehtiyot bo'lgin deganimizda yo'q. Endi qo'rqmayman. Endi qachongacha qo'rqaman dedi-da singlim. Afsuski kuni umri balkim kaltadir, lekin uning o'ldirishga, bunday o'lim topishiga u loyiq emas edi. U shunday go'zal ediki, u aqlli edi. U aqlli qiz edi, juda ham aqlli edi. Menimcha ularning umuman bir-biriga anaqasi to'g'ri kelmagan. U dunyoqarashi umuman to'g'ri kelmagan, ajrab-ajrab keta olmadi. Yashab-yashab keta olmadi. Dunyoqarashlari umuman boshqa-boshqa odamlar ekan. Qiz berayotganda teng-tengi bilan degan gap bekorga emas ekan. Aslida boylik bilan o'lchanmaydi-ku. Ular esa faqat hayotni boylik bilan o'lchab, shunaqa tushunchalari juda ham boshqacha odamlar ekan. Faqat bu nima? Xurshidani mening mulkim deb hisoblar ekan. Uning ota-onasi bor-ku, farzandlarining onasi-ku deyish yo'q. U jahliga erk bergan. Lekin u umuman hech kimga qo'shilmas edi lekin.
Odam o bola bo'lgan. Hech kimga murosa qiladigan emas edi. Biz o'zimiz yaxshi bilmaganmiz oldin. Qo'shni bo'lib yurganda ham qanaqa yeligini uncha bilmaganmiz. Qo'shilmagan odam o bo'lib chekaroqda yurgan uchun yaxshi bola deb o'ylaganmizmi, yoshlik qilganmizmi? Shu singlimni shuga tegishiga qarshi bo'lmaganimizdan afsus qilamiz. Yana saqlab qola olmaganimizdan afsus qilamiz. Hammaga aytmoqchiman, atrofingizda shundaylar bo'lsa e'tiborli bo'ling. Singillaringizga, jigarlaringizga e'tiborli bo'ling. Kimga qiz beryapsiz? Ularning hayotini ajrasa ajrasin mayli, faqat o'lmasin. Boshqa hech narsa deya olmayman. Men e'tiborli bo'lishini, mahallalarda uchastka xodimlarining ham e'tiborli bo'lishini, mas'uliyatli bo'lishini xohlayman. Har bir insonning men borib o'sha uyib xodimlarga aytganimda nega 2-dan 14-gacha hech kim hech narsa qilmadi bu qiz yozganida desam, nima qilaylik qonunlarimiz shunaqa deb aytdi. Nega o'rtada shuncha vaqt o'tdi? Nega ertasiga chaqirib sen nima qilyapsan? Biror marta buning tanobi tortilmadi. Shunday zo'ravonning tanobi tortilmadi. Bizning ham qo'limizdan kelardi uni urdirib. Dabdalasini chiqarish bizning ham qo'limizdan kelardi. Yo'q. Biz unday qilmadik, insof bersin, mayli ajrashib ketsa o'z yo'lidan ketar dedik. Bizning ham qo'limizdan kelar edi. Endi esa biz ham qarab qo'ymaymiz. Oxirigacha yetamiz. Mana hali sud bo'lgani yo'q. Sudda qanday bo'ladi, lekin bizni qoniqtirmasa biz. Biz endi olg'a, oldinga. Biz endi chidamaymiz boshqa. Biz xolislik tarafdori bo'lganimiz sabab har ikki tomonni ham eshitishga harakat qildik. Ya'ni muhokamalar markazida qolayotgan marhumaning qaynota va qaynonasini ham suhbatga tortamiz. O'g'lingiz hayotda qanaqa o'g'il bo'lgan? Bu birinchi savol. Ikkinchisi, Xurshida qiz bilan yashaganda shunaqa muammolar avvalan bo'lganmi yo birdaniga shunaqa pichoqlab o'ldirishlariga sizga yetdimi? O'ylayotgandek 1 yil, 2 yil emas, 10 yildan ortiq yashashibdi. 3 ta nevarali bo'lsiz, qaynonalik maqomidasiz. Ya'ni siz qanaqa qaynona bo'lgansiz? Zug'um qilganmisiz yoki bir-biringizni mensimaslik yoki sen baland, men past degan muammolar bo'lganmi yoki qizingiz, ya'ni keliningiz sizga gap qaytarganmi? Kelinlik vazifasini bir xatolar o'tganmi, bilmagan ishi bo'lganmi? Eri bilan qanday yashagan, yana eshitishimizcha ikkinchi ro'zg'ori ham bo'lgan ekan. Unga munosabatingiz qanday? Mana shu haqida fikringizni bildirsangiz. Qizim, rahmat. Mana 9 ay, 10 yil bo'ldi. Kelinim tilla yaxshi edi. To'liq ekalasi urushib qolar edi, shu ammasining xolasi kelib hayotlariga chang solar edi qizim. Keyin yaxshi yashanglarda men urusharam. U hech kelinim to'liq 9 ay, 8 ay bo'ladi, ketadi. Erkakda endi bir hayolman ilirishib qolgan, men to'g'risini aytaman qizim. Ko'p. Sababi aylanib kelib hammasi o'zimizning kattalarga kelib taqaladi. Misol uchun shu ekalasining hayotini kattalar o'rtaga olib tirchil qil deganda ketadigan inson edi. Men qizimni yaxshi bilaman. Menga hech yomonlik yomon gapirmagan, men ham yomon gapirmaganman. Gap qaytarib yoki aytgan ishlarni o'xshatmasdan qilgan joylar bo'lgan. Bu men uchun bu narsalarni men uchun bunaqa bo'lmagan. Bo'lmagan, yaxshi edi. O'g'liman unchalik emas, salgina kelishmovchilik bo'lgan edi. Bu narsa katta narsaga aylanib ketdi. Mana 10 yil 10 yildan ham ko'p bo'ldi. 2000 katta bo'ldi 11-chi sinfda, 11-chi yil. Shuning uchun menga juda og'ir bu kunlar. Buni biz o'g'limga aytmaganmiz. Bu ikkalasi kelishgan holatda, kelishmovchilik holatda bo'lgan narsa. Bu aylanib ko'p aytsak endi ularda ham hozir bir yomonlash niyatim yo'q. Lekin men xudoman yaxshi edim, erkak xudoman. Endi shu ular tarafdan bosim o'tkazdi og'aynlar orasida, shu amma deydimi, xola deydimi, shular katta bosim o'tkazdi. O'sha tufayli shu darajaga olib kelib taqab qo'ydilar. O'g'lingiz aybdor deb o'ylaysizmi shu darajada? Endi hozir qilgan ishiga aybdor deyman, lekin shu kunga shuga taqab qo'ygan kattalarda aylanib kelib shu narsaga olib kelib qo'ygan kattalarga
ayıptı, özümce özüm şu ayıptı koyup ben. Çünkü bana... Kanaka yigitidi. Yani mesela atçıgı tezmedi, cahil doğrumdu, oylar, oğul, otalik, ya ki erlik vazifası da bir hataları boğrumdu. Yol yolu kursatken mesela, ya bu birinci maddesi bıçakla bu dükkaşa mı geldi? Yok, bu narsa 10 yıldan bir... Ne dedi? Aylada hali kızganış, raş dedi mi? Şu tip arkalı unçalı katta gap söz bulmaga. Şimdi şu taraftan kattalar o taraftan sal basım ötküzdü. O şey erkekken bunçalı basım ötküzdü bu mette sal kirşken halatta uyum cayım degen insan edi. Misal için içmeydi, çekmeydi. Balam de balasını yaxşı görürken insan edi. Ben ahir gün vaxtı işe getirdikken de katta bir nişastı maşinası var. Ertalab ayıldım, oğlum yesen ama işlep ki bir uyu katta yapırmadı. Hop da çıkıp yani. Şu bile bilmiyim ama yük kesem. Ona saydı ki hadi sağ turlar çıkıp getirdiler. Dadam kayak dedim, soru yaptı. Şu an çıkıp getirdiler. Çamamda şu oğullar niye izlep var gelme, başa var gelme. Şu magazine var gelme. Yani o narsanın köp aytken o kelin gel. Sen işlemeye, ben şaharetini torlayıp veremem. Yarışaylık, ben ota anamın alisi kare. Bana, ben oşa vakti, ahırgı vakti, 9 ay aldım bu vakiye. Ben şu tapçam var. O şerike mağazam bu mekeldi. Kegen de onlar oğlum üydeydi. Kelim o şehirde tırkçılıkı yürgen adı. Kanaydır oğlum urbak geldi nerede? Oğlum ben şu nevaralarımdı ben şu urk kegen nevaramdı ekmete poşkasına yaparsak. Neme urk geldi? Başıda asıratı var de gapırdı. Oşa vakti kelim oğlumu karıp taşlandı. Gap ben. Sen okumakasın, sen onları bunda hakaret kılıç başladı. O koy dedi. Koy dedi, nişmeti ayıttı. Öz gözümden, öz kulağımı eşit durgan. Nersen de, yani ben gapın torsunu açım gerek. Çünkü ben, yani bu nersenini yapmasam buladı, yani onlar ne de yapır yaptı, onlar bilmiyim ki. Ben öz gözümden kurgan nersen de yapma. Ağzını yap dedi. Yani erkek kişi canı çıkanda ayal kişi hem sağ pas keliş gerek ku. Mana 8'de 6'da sikip koyuyorum. Ben özüm gapirim. Mana 8'de sikip mana aynalarda maydalap ketti. Balam. Horum kelip bir kişi mi? Beti xarlasan bir 20 ta kelip şötdi. Şunday başımız gangirap qaldı. Nima qilsin? Meni urmoqchi bo'lgan edi. Hali ham katta kelinim kelinim kelib ajratdi mana uyga kirgizdi meni. Voy timing opa deb. Keyin o'zimizning qayna apachalarim hammasi kelib zo'rga chiqarishdi. To'rtta mahallaning alg melisasi ivosh qila olmadi ular. Uchastkovoylar ham keldi. Ha, uchastkovoylar ham keldi jon. Men mana qilaman ulim. Biz ishimga jalb qo'yamiz. Endi tushunamiz, mayli. Kızımızı açık üstündeki mezlik dinlemeye koyuyoruz. Üstüde Kuday, üstümde Kuday dur canım. Ben o itip algı kıgan yok mu? Bana yakış günlerdi canım. Gönül sorap ki biz ne kudamın ki gel? Yakın ben kırmadım. Özü geldi. Kudamın özü geldi de. Vay oğlum benim kızım da bıçaklap taştaptı degen daydım. Şu yaraştırıp koyu koymadı. Kayınsinlerin gabi gekirdin sen. Biz neçin mahallelerle kırdık kızım. Can kelinim dedim. Yür buna üçte bala yettim kamasın dedik. Buna ekalamızın aldığımızda kelinimiz rahmetli çıktı kulüp. Buna mahallelerim hayran kaldı. No, mahalle reisleri ahir vakti girdik. Ben şu çamamda çotken bir gün iken, şu cancaldan kim bir gün iken de 11. de bir gün iken. Şu 11. den aldım bu bir hafta bugün derse de mahalle geldi, kamaz geldi, ben pasta işletken aldım. Şundan sonra oğlum işledi ki, çakırıp aldım. Bana uzak yolga çıkıp gitmedim dedi. Yok şu tarafta durup ben dedim. Kel dedim, oğlum dedim, bak kırıp masaklaşı kürek dedi. Onlar kırıp gitti. Şu plan oğlum keşin küttüm. Bille kırdık. Hani oğlum içilen, işten kısa ne öğren,
kelim çıkıp aldım. Alımızdan. Ke balam dedim, kurşayık dedi. Ay da çekre bile konuştum, bunu on konuştum, keşirim sonra. Hatta köçede, kırmaçtan, onlar içkere gelmiş, keşirim sonra. Balam, yani, Ali bizden ötken olsa, ben kelimine katlı yapırmayken ben, ilk kelim beni katırken, bunlar köçede, keşirim sonra. Katlı yapırken olsun, keşiresen kelim de, içkere diyeyim şu gepler. Bir mal içkere halası topalan köter verdi. Ke mahalle raysa etti, sen çık git dedi. Arlaşka hakkın yok dedi. Çıkar bir yerken gitti. 15'inden ki kalan amması mı, katta kızım mı, ülkelerim hemen yıkıştık ki elimi o şehirde oturgan cerimden bız verdi. Şuna çık yattı. Kim odan ki bir ilk günü ki olma etti. Dede dedi. Azim ben akşam maaşlarınızdan alamadı dedi. Kelinizi hak etemem dedi. Keşi olamadı dedi. Bu bomba yaptı bu kirken bilen dedi. Özümüz keşi olamadı. Hopma olam dedi. Vurma başa yakınma. Yaşı keşi olup dedi. Şuma akıyat da. O şarkının şu alı yığılıştan kendi devletlerden çıkıp balansa gelmeyip kaldım. Şuma kendi kodam telefonu kaldı. Şunda şu kurşularını akıyat kaldım. O ne makalım canı getirilen mi dedim. Gerçekten açıyordum. Onu ben alı bu yeşil dedim. Basım ötüsüne kendi canı getirilen mi dedim. Akıyat kendi olsa hatını kiyaş için akıyat kendi olsa gelirim. Şuma akıyat kendi 02'ye telefon kaldı. Mail kılayım dedim. 02'ye hem telefon kaldı. Şoman alık yekalası bir 10-11'den keyin alıp gitti. Tapşırıp gitti. Keyin alık 02'deki ilk aydıptı. Bana kel dedi. İçi yer kugarmak ama içi yer kızarmak ama dedi. Hemen sorattı. Şöyle bir aklı yürgen nerse. Ben şunda kadar bu gitti. Bu nerse alt basım. Bunlar altından basım 30 keyendi. Bu mail mail de. Bunu aydıyorsak tarihce uzun. Bunlar şu kızımdı, Ali acıratı aşkı hareket kırandı, akır. Maksat yaşaşkı birmiş olma. Yekilerde yaşaşkı birmiş maksat bugün. Akır ki Ali'si benim kulasım, benim özüm düşününce şu neresine ak geldi de. Bekir gün ahırı vakti cancaldan ki sotka bekir gün tapşırma ben. Sotta yazgın ki her gün uğrattı. Ya tavuğu yiyin ondakın narsanı yok narsanı koşumça kılıp yazış gerek yok narsanı. Var narsanı yazış gerek de yani. Acayip de şunu diyor. Şuna kadar katta vurup satra seni bulup kesal hona götüşüp iç kişiler geçe havarda bugün hala bugün mi? Bu başladı bugün. 2004 yılı yani. 2004 yılı başladı bugün. Yaşar için demek ki bugün derslerden nasıl açmayı kulağımı gözlerim derslerden ayet yapan sizler gerek. Başladı bugün şu dersler. Şu başladın ki bu şu dersler devam etmiş kete verdi. Kaytap onlar ki oğlumam ayetken ama kalan kemasın bizim hayatımız buzadigan bo'lsa deb, mana shuni aytgan o'g'lim gapdan ochdi, chunki bizning hayot buzadigan bo'lsa deb, ular navorot mana shu bosimni o'tkazaverdi. Endi nima qilamiz? Biz endi bular o'g'lim aytdi, yaxshi ko'raman, 3 ta balam bor, yetim qo'shga men qilmayman deb, necha marta tarmashdi, necha marta qildi, endi bilmayman, men endi kimga qanday tushunaman? Men o'zim o'g'limni xuddi zashita qanday deb o'yladi. Bazı adamlar. Ben oğlum diyeceğim. Lekin oğlum gerçekten açı sal katırak koyuyordu. Bunca alıgı bunca alıgı ama sal yani de erkek kişiye mi ayak kişi sal mamla kılış gerek bu. Alıgı ya asabı ayak nasıl resim bu mekiyen de bunda alıgı ne madde mışık kokşa itke tam başkan da bunda bunu etti yani de. Mali yani ben o şarkıda mı ettim koyunlar koyunlar da. Mesela şu uyuttu cevap bundaki yüzü kızarırken narsa bulmuyor. Üç metre aydı. Koy da ağzını yap dedi. Şu ünleme koysa bakalım. Bir parça kaçı dertli bulsa aydı verirse bulalım. Yerke kişiye. Ben haklasın bunu şu. Kolumdan yüz milyon, üç milyon şu iti var. Koy koy dedi. Üç milyon şu. Daha kolun ağzı mı çıkmıyor. Bizi hem kızarken yok. Kişkinle başta filde bulup gitti. Bana rahmet evvelen var. Kep soranlarımız için. Lekin ben almalı jurnalistlerden ben yem kafam var. Çünkü ki şu örpasını bilmiş gerek de biz taraftan hem. Tolga Ali kim yazıcı bu uşaların Ali'sinin hukukunu otkize vermeye. Yani biz kimge varsın buna bir de bana ikilamızdan başka hiç kim yok. Ya ballarını ne yapacak? Başka hiç kim hem kimmeydi.
Maşı ikilemiz. Apacan, ne işte farzlarınız bu arada? İşte canım. İki oğul bitti kız. Katta oğlum bu köçede duradı. Nar pastı. Katta oğlum kimeydi canım? Buna... Siz Hurşide bile yaşayınız. Şu küçüğüne kence oğlumla yaşayırdı. Ben şular bozunda bana şu şaratlarda hamasını yaratı yapız. Hamasını bizden şu kasında yerdeki valla özgünde okusun da oşağı için kuraştık. Biz her gün sabır kayanda hemen cahaya çıkıp herhalde. Lekin ben özüm düşünce bir yerde kattalar ayıbı katta da mayıl bizden hem ayıp katta benim misal şu hemen onların tönkarışı hakkım yok. Karşı çıkıp olacak. Evet, karşı. Mayıl amam olsun benim yamalığım yok. Rahmet yendi. Ötkenden keyin bu narsanı oylaş, arka kaytaramayım sinirim. Bunu aldığından oylaş gerekli onlar. Ne olur ki ekelen yaş iken, yaş görür iken, yaş yapan ekelesin yönetip yor yorukta akı yerse bular ya da bu nerede bu masayada. Ya aldayla kelerde, tünne kelerde, üyde avukatı yok. Ballar beti çağını oyla, akı kumburlar için avukatlar yönetir. Ballar ve balığa yaman alı ötüde. Onlarını yakış görür ya da o kızım. Mayıl aman olsun. Uçta ne verim gözüm katta kılar. Biz kudallar tarafı yamalığımız yok. Aman olsun. Bizim konumuzu hiç kimse düşmesin. Sorma değil mi? Sağın değil mi? Sağın da kurs etmeyin. Kırışken aydım. Ona bir taşım piçken hareket yaptım. Kolum bittim. Kirişke korkardı. Bilemeyim ben. Dedem de atan kuşu adı değil. Yeni ne var alardım. Yeni yeter kendine gelin. Bizi de kuttu. Alıken yaman tarafı çıkar. Koyganda bulatı yeni bizi şüphe değillerdi. Kim gel? Keçer kudama ettim. Kudam yaşlı tarafını akıllayın deyip akıl. Rahmet miyden? Sizler yarıklar ben. Çünkü karayip sizlerden ben sizler. Vallahi kurtuluş ki akış gerek bu. Şimdi hiç kayısı kaynana kaynatayan, Türk olup oğlunu üylep, 10 yıl yaşayan, üçte babasını, anasını, kelinde, oğlunu öldürüp koysun demeydi. Üçte ne varam, yetim koysun demeydi. Sizler de düşünemiz. Kelinim ölgünce ben ölsem bu benim. Yaşarım, yaşarım canım. İçim olsun, hiç kendini bir de buladım. Küçükkenini öldürse bu olaydı. İşte özgür düşünmeyin. Halımızda yağdı bir gün adam. Ama hakikaten koydu. Bazen yüzünü kurusam. Yılav yüreğim kenar.